Управляющий, assalomu alaykum. Qarang, начальник dan bir kunga menga ruxsat oling, tishim og'riyapti, doktorga boray. Patenting bormi? 2 kun o'tib ketgan. A unda balo bormi ko'chaga chiqib? O Peterga chiqasa, politsiya ushlab tiqib qo'yadi. A nima qilayman, o'laymi? Kovak bo'lganmi? Ha. Unda baniyati shifo deb kovakka nos tashlab qo'yasan. Nos? A ota bobolarimiz shunaqaga o'tib ketadi. Bor. Jasur akada nos bor. Hozir чётко bo'lasan. Mana, qo'y. Baniyat shifo. Ha. Qali, bormi og'riq? Ha? E? Ha. Oo. E? Ey. Tur, sharmanda qilma. Tur, начальник kelyapti. Oy, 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 oy. Ey, ha, nima boshlandimi? Nima boshlanadi? Qornim og'riyapti. Og'riqda aytyapman man. Ha, og'riyapti qornim. Nima jin urdi yana sanga? Управляющий, ming bor uzr. Qornim og'riyapti, doktorga borib kelay. Ruschani bilmaysan-ku, qanday tushuntirasan qornim og'riyapti deb? Qornim og'riganski deyman. Sanga ko'z tekkan o'tgan kun shaharga chiqqaningda. Bitta silayma o'tib ketadi. San bor, non olib keta. Xo'p, bo'la. Sumbul sochidan kirgan bo'lsang chiq, kamon qoshidan kirgan bo'lsang chiq, Alyonadan kirgan bo'lsang chiq. Qalay, bormi og'riq? Balayam yiqib kelay. Sog'aymadi-ku. San befarosat qora non olib kelibsan-da. Ha, qanaqa non olib kelishim kerak? Oq tandirda yopilgan non olib kelish kerak, ma. Kecha ichmaylik dedim man senga, ha? Начальник, tomog'im og'riyapti, doktorga borib kelay. San chala pala tug'ilmaganmisan, jonimga ham tegding-ku. Tomog'ing og'riyotgan bo'lsa, мороженое ye. Sovuq-ku. Sovuqni sovuq kesadi. Ota bobolarimiz shunaqa qilgan. Yaxshimisan, jo'ra? Мороженое yedimi bu? Ha, yedi. Nima bo'ldi? A, tushundingizmi? Ovozi chiqmayapti. Ha, bu tamom bo'pti, doktorga olib bor, o'lib bo'lib qolmasin yana. Yur, men olib boraman. Yur. Yur, shunga ishonma, shunga. Yur. Вот. Здравствуйте. Здравствуйте. А, у него горло болит, нога болит, спина болит, oshqozon болит, зуб тоже болит. Можно доктор есть? Да, есть. Но o'zbekcha gapirsanglar ham bo'ladi. И? Agar ruschaga qiynalsanglar. Ya o'zbek ekan. Yo'q, tomog'im ochilib ketdi. O'zbek ekan. Sharoitchalari zo'r ekan больница chani. Man olib keldim-da sani. San zo'rsan-da. Ya, assalomu alaykum. Tavba qildim, tushunmi, o'ngimmi? Bu ani Sankt-Peterburgdagi mashhur doktor-ku. Shuhrob akada. Keling, nima bezovta qilyapti? Akajon, mana shu tishimdan tortib oyog'imni uchigacha og'riyapti-da. Hech zich bo'lmang. Ars Dental klinikasida hamma dardingizga davo topamiz. Topa olasizmi? Qimmat emasmi? Yo, biz muhojirlarimiz uchun albatta hamyonbop qilib qo'yganmiz. Bundan tashqari esa har oyda bir marta bepul xizmat qilamiz. O'sha kun kelmamizda, tekin bo'lardi. Hazillashdim, doktor. A bu filiallari ko'pmi? Mani jo'ralarim ko'p Peterda. Metro Площадь Ленина da, Komissara Smirnova дом 6da ikkita klinikamiz bor. Bitta stomatologiya, bitta esa yonida многопрофильный klinikamiz bor. Bundan tashqari metro Ozerkida ham klinikamiz bor. U yerda ham stomatologiya, urologiya, ginekologiya, terapiya, kardiologiya, pediatriya bo'limlarimiz bor. Hamma dardingizga davo topamiz. Urologiya ham kerakda. Zo'r ekan, doktor. Hozir men stomatologman. Sizni oldin bitta tishlaringizni ko'ramiz, keyin esa boshqa bo'limlarga olib o'taman sizni. Qani, bitta oching, qani. Ehe, nima bo'lgan bu og'iz bo'shlig'i? Nima qilyapsiz? Стройка qilyapsizmi? Nos qo'ygandim. Ha, hidi kelyapti, hidi. O'yla, yuvmadingmi tishingni? Qanday yuvay, tomog'im og'riyotgan-ku. Yomon hidi chiqdi endi. Jim, Doktor baribir doktorda, otday bo'ldimi? O, menga qara. Ha. San doktorga bording-ku, doktoringdan so'rachi, gemorroyga nima qilsa bo'ladi? Ha, gemorroyga qalampir tiqsin degandi. Ha, bo'pti. Voy, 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 voy. Voy, Tarzan, nima qilding mani? Achyapti-ku. Yo, jini rostdan tiqibdi. Qoch. Bu yoqqa. Bu yoqqa.